doim. Hammatonga rahmat. Muridiydan tojisan. Çözseydim gelmez miydim ya? Senin için ölmez miydim ya? Dünyanı ters etmez miydim ya? Arama, arama, Aramam, sormam bir daha, yalvarsam bile Allah'a, çıkmasa gecem sabaha aramam. Peşinden geldim kaç kere, dünyamı yıktım bir kere, kırıldım sana bin kere aramam. O çorba ve ballar Şenar belende Çorba ve ballar Şenar belende Leban yaram şerin can Leboş burkade Leban yaram şerin can Leboş burkade Bu zibane sale gelmez mezarım şoh edilen O huzurat khana روشن بشود ماه دلم هرچی بخواهد دلم پیشو تو پیدا میشود این همه خوبی چجوری در دل جا بشکن مادر همه جان و تنم شوق نفس کشیدنم بیمای تو قسم تویی دل زنده بودنم مادر همه جان و تنم شوق نفس کشیدنم بیمای تو قسم تویی دل زنده بودنم مادرم سنگ صبوری بیداری روی من مرهمی بزن خوی دیتن خوی من مادرم دور تو میگردم عبادت میکنم مادرم جای خودش عشقم صدایت میکنم مادرم جانم فدای چهره معصوم تو هرچی میخوایی بگو من نمیگویم به تو مادر همه جان و تنم شوق نفس کشیدنم به مای و تو قسم تویی دلیل زنده بودن است مادر همه جان و تنم شوق نفس کشیدنم به مای تو قسم تویی دلیل زنده بودن است Anacan aytgin tashna durman ovozingga man ko'jonim berayin bolam degan har so'zingga men hamisha go'dakman bag'ring sening yog'im yurur birgina duo qilsang dunyo poyimda yurur onam mening jon o tanam qalbim nuri o'zing onam bosgan izing ko'zga suray senga jonim fidona onajon mehringni tirik turman bilsang agar onajon dunyo kular bir tabassum qilsang agar onajon qalbimdagi dardlarimga malham o'zing ko'zdagi ko'z yoshlarim mehr bilan artgan o'zing onajon sendek go'zal ko'rmadim bu keng jahonda senga hech topolmadim muhabbatda teng jahonda Bismillahirrahmanirrahim. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli xonimlar va janoblar, aziz mehmonlar. Bugun mana shunaqangi ko'rkam koshonaga hoji onamizni yaxshi kunlariga tashrif buyurgan aziz mehmonlar.
yaxshi kunimizni guvohlari barchangizga xush kelibsiz deymiz. Ishonamizki, ishonchimiz komil. Mana shu yerga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlarimiz, mana shu avlodga begona bo'lmagan insonlarning hammasi hozir ko'zlarida quvonch bilan, tillarida, dillarida mana shu qanday yaxshi kunlar ularga ham nasib qilishini yaratgandan so'rab, mana shu kunlarga yetkazganiga shukr qilib turishdi. Bugun sohibahol hoji onamizni muborak 61 yoshlari munosabati bilan mana shu qanday ko'rkam dasturxonni yozgan, ularni ko'zlarida oq u qoralari, farzandlari, birlari Amerika Qo'shma Shtatlarida, birlari esa shu yerda akamiz mana shu qanday chiroyli dasturxon yozishgan ekan. Onani e'zozlab, onani hurmatini qilib, poylarida jannat bo'lgan insonimizni ko'klariga ko'tarib, ularni mana shu dilga yaqin insonlar atrofida jam qilishganligi uchun farzandlariga alohida tashakkurlarni izhor etamiz. Ilohim onajonimiz umrlari uzoq bo'lsin. Aziz mehmonlarimiz barcha tabriklab olmagan, tabriklashga ulgurmagan aziz mehmonlarimiz bo'lsa, hali zamon barchangizga mikrofon tutqizamiz. Mikrofon orqali hoji onamizni dugonalari, qarindosh urug'lari, qudalari, bu yerda mana hoji onamning onajonlari ham bor. Assalomu alaykum onajon. Bugun hoji onamni tug'ilgan kunlari emas, bugun siz hoji onamni tuqqan kuningiz. To'g'rimi? Shu sababli mana hoji onalarim yurtib, guldirroq qarsaklarni qarsillab chalib qo'yasizlar. Hammamizga mana shu qanday yaxshi kunlar nasib qilsin. نشد به وقت رفتنم فراخم از نبودنم خبر کنی آرام آرام نشستی در دل من ای آشنا آرام آرام گذشتی از کنارم نامهربان ای وای از این غم بی پایان Tú siempre me respondes, quizás, quizás, quizás. Y así pasan los días y yo desesperando y tú contestando. Как судьба моя, неизбежная, данная мне Богом. Ты нереальная, очень нежная, я прошу немного. Просто будь со мной, будь здесь все близко, близко, а я разделю с тобой жизнь, даже если слишком моя красивая. Vazn olib keladi, semirib ketasiz ayollar. Bir ayolning ortiqcha vazni bor ekan, eri aytibdi, "Ey xotin, semirib ketibsan, ozgin, ozmasang, chiroyli bo'lmasang, men boshqasiga uylanib olaman" debdi. Xotin qo'rqib ketibdi, ozib ketibdi, chiroyli bo'lib ketibdi, boshqasiga tegib ketibdi. Ajab bo'pti. Shuning uchun chiroyli kuy qo'shiq bo'lgani davramizga sizlarni taklif qilib, go'zal raqslarga, o'yin kulgilarga chorlab qolamiz.
yoqtirasan مادر همه جان و تنم شوق نفس کشیدنم به مای تو قسم توی دلیل زنده بودنت مادر همه جان و تنم شوق نفس کشیدنم به مای تو قسم توی دلیل زنده بودن است. Rahmat, salomat bo'linglar. Alhamdulillah, haq so'raz. Farishtalar esladi. Farishtalar mana shu farishta deb hoji onalarim bor joyda aksiya qildik. Salomat bo'ling hoji ona. O'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Boya ko'z yoshlar to'kdik. Endi avvalosi akam chiroyli gapirdilar. Kulgi bor joyda yig'i ham bo'ladi. Xotira bilan inson tirik. O'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Hoji ona umringiz uzoq bo'lsin. Ximiya bekorga ximiya ustozi bo'lmagan. O'zingizga ximiyadan nimadir qilgansiz. To'g'ri aytdingiz. San'atim. Ana salomat bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Ijodimizni umrlarini bersin bizga. Hojona umringiz uzoq bo'lsin bizga. Ana aqibatul muttaqin. Masalatu masalan ala sallallahu alayhi va sallam. Bor Xudo taolo do'stga doram masmonandi tunis hech kas. در این واقعه دستم میگیری و فریاد منی بکسرست یا الله خدا حاضری یا الله خدا ناظری یا الله به حرمت قل الله احد الله الصمد لم یلد و لم یولد و لم یکن له کفوا احد دنیا تیج کن مطالبات کن نرخ ارزان کن پوشه عادل کن جمله امت کریمه هم بشه مراد مقصدش رسون آمین
va rabbil alamin birahmatika yo arhamat rohamin. Rahmat, salomat bo'ling. Umidlar uzoq bo'lsin. Onajon yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Xizmatimiz yoqqan bo'lsa huzur, yoqmasa uzr.